burgut tog'da ulg'ayadi 6 kitob 24 trek arslon o'zining eski yigitlari bilan birga keldi abram e'tibor berdi arslonning atrofidagilar ancha muncha semirib qolishdi. bu ularning ishlamay yeb yotganligidan dalolat beradi yaramas harromxo'r tekinxo'rlar deya ko'nglidan o'tqazdi abram arslon yonib ketgan uy senga undan keyin boshqa hamma korxonalar va bozorlarni shuningdek vokzallarni ham topshiraman qo'shimchasiga yigitlarni beraman abram shunday deb arslonning yuziga tikildi o'zgarish darrov sodir bo'ldi arslon quvonganini yuzi iljaygancha oshkor etdi lekin xo'jayin shoshma deb arslonning gapini bo'ldi abram gapimni oxirigacha yetkazib olay albatta berayotgan inomlarim senga moyday yoqqanini bilaman biroq hech nima shunchaki berilmaydi senga hatto sening qo'lingga tutqazayotgan ignamning ham narxi bor ko'p so'ramayman bor yo'g'i 1 million dollarlik tilla arslonning birdan kapalagi uchib ketdi rangi oqardi men shuncha tillarni qayerdan topib beraman dedi u bunga qara barak qayerdan topib beramanmish yaramas xumpar axir men senga shuncha narsani beryapman-ku. qolaversa atrofingda itvachchalaring akillashib yurishibdi buni qara deya o'rnidan turdi abram va javlonni ko'rsatdi sap sariq ko'zi ko'm ko'k shu hovliga qorincha ham quygan buning laqabini sen xamir deganmiding ammo juda to'g'ri topgansan chunki xamirning suyagi bo'lmaydi yana arablar aroqni xamir deyishadi nonga ishlatiladigan xamirga ham spirtli ichimlikka ham mos tushadi buning javlon bezovtalandi qizarib boshini egdi arslon mensimaygina javlonga qarab qo'ydida yaxshilab semirishini kutyapman keyin so'yib yuboraman sizning ruxsatingiz bilan bo'ribosar it boqmoqchiman unga mana shu xamirga o'xshaganlarni so'yib go'shtini beraman dedi xo'sh shartlarimga rozimisan deya ko'zini qisgancha arslonga qaradi abram hammasi o'zingizda qolaversin men yig'im terimni topshirib yuraveraman shu bahonada hisobot ham olasiz abram baraka qaradida mening do'stginam qani aytchi o'zimiznikilarga o'xshaydimi yo'qmi dedi ba'zi bir jihatlarida o'xshashliklar uchrab turibdi so'zlarida demoqchiman deya javob berdi barak ertaga saharda firdavsning ustiga bostirib borasizlar yerning tagida bo'lsa ham uning inini topinglar qiyimalangan holda keltiringlar mening oldimga deya amr qildi abram arslonga arslon qo'lini ko'ksiga qo'yib xiyol boshini egdida xo'p bo'ladi deb orqaga yurib xonadan chiqib ketdi barak qarsak ekan haqiqiy xoqonsan tabriklayman dedi bitta narsani bilib qo'yishingni istayman arslon mening o'g'lim abram shunday deyishi bilan barak jiddiy tortdi va qoshlarini chimirib qanaqasiga deya so'radi abram javob berishdan oldin tortdi so'ng labining atrofini kaftining orqasi bilan artdi va orom kursiga yastanib o'tirgancha tutatqini lablari orasiga qistirib shoshilmasdan xonzoda bilan tanishib qolganini va boshqa ishlarni gapirib berdi u so'zlagani sayin barakning umidlari chippakka chiqayotganga o'xshab boraverdi axir arslon tayyor merosxo'r ekanku bunaqada abramning mulki unga tegmay qoladiku nahotki dedi barak abram hikoyasini tugatayotganidan so'ng men bexabar qolgan bo'lsam yaxshi emas lekin yoningda olib yurgan ekansan demak tarbiyasi yomon bo'lmaydi ammo meni ajablantirgani nega endi uni buxoro uslubiga o'tkazmading bilmadim hozir sen aytganingdan keyingina esimga tushdi haqsan endichi endi kech bo'ldi shekilli baribir salgina ul bul narsani o'rgatginda masjidga chiqar har xil ig'volarni tarqatsin qo'ysangchi buning uchun sening bilan mening umrimiz yetmaydi qolaversa hazrat bor bir lahzada fitnamiz oshkor bo'ladi u bizni sharmanda qiladi bunga sira shubham yo'q qiziq nega biznikilar haligacha hazratga hujum qilishmayapti axir u bor ekan bizning hamma xatti harakatlarimiz havoga uchib ketadiku sabr qancha lekin ketma ket menga buyruq berilyapti to'g'ri yaqinda o'sha hazratingning o'zi tumshug'idan ilinadi uning noyib bo'lishiga bir nechta masjidlarning ochilishiga sababchi bo'lganiga va yana atrofida shogirdlarining ko'pligiga hozircha chidab turamiz eshitishimga qaraganda unga tekinga bir samolyot kitob berilayotganmish gap so'zlarga qaraganda hazrat ham tekin tarqatarmish faqat keltirilish xarajatigina to'lov bor ekan ana shunisi biz uchun ayni muddao pu'lladi cho'ntagini qappaytirdi deymiz qarabsanki hazratingning ustida qora bulutlar to'planadi chaqmoq chaqib shunaqangi jala quyadiki hazratingning qaysidir ko'lda ko'rasan sallasi bir yoqda kalishi boshqa yoqda u judayam bilimli yo'q men sening gapingga qo'shilmayman u bilimlidan ham ko'ra aqlliroq bilimlini boshqarsa bo'ladi ammo aqllini juda qiyin balki u sening surobiyni to'g'rilab qo'yishi va boshqarishi mumkin garchi gromikoga qo'shilib bir necha o'nlab jigargo'shtilarimiz ssssrni boshqarishgan va o'z izmlarida tutib turishgan esada hazratning chet elga chiqib ketishiga va o'qishiga yo'l qo'yib berishgan aslida maqsad umuman boshqa edi biroq u biz kutganimizdan da aqlliroq chiqib qoldi o'zing o'ylab ko'r qaysi mulla borib kimsan gorbachevdan masjidlar qurilishiga ruxsat olib kela oladi eshitganimda butun a'zoyi badanim bijirlab ketdi muzladim gromika suslovlarni nihoyatda ahmoq odamlar ekanliklarini tushunib yetdim qayg'urma barak biz baribir yutib chiqamiz ehtimol hazratning chetda o'qigani qaysidir tomondan yaxshidir bizga qo'shimcha imkoniyatlar eshigini ochib berar abram sening aqlingga nimadir soya solib qo'yibdi yo'q hammasi joyida shunchaki judayam charchagansan men bu haqda yana xorijdagi hamtovoqlarimizga xabar beraman ming marta aytaman bir odamning yelkasiga bunchalik og'ir yukni yuklab bo'lmaydi mayli urug'doshlarimizdan qaysidir oila butun dunyoning pulini chiqarar ana qaysidir biri neftni boshqarar lekin bu abramni ezish tinkasini quritish degani ku xullas mening qadrdonim senga 12 kunlik ta'til kamlik qildi o'zim yevropaga jo'natishimga yordam beraman ana kechirasan mayli o'g'lingdir-ku, ammo biznikilarga zig'ircha ham yaqin kelmaydi uni gudakligida qo'lingga olishing kerak edi xullas unga hamma narsani topshirganda jo'na to'plagan pullaringni amerika banklariga qo'ysang otning kallasida foiz berishadi o'shalarni yeyib yotaverasan darvoqe o'g'lingga o'zimiznikilardan bitta kelin top iloji bo'lsa shu bugun va ularni qovushtir shu bir kunning o'zida mer keliningning qornida nabirang paydo bo'lsin ana uni merosxo'r qilsang yarashadi yana o'znikiga tortyapti demagunu ammo mening yaxshi bitta jiyanim bor o'zi toshkentda tug'ilgan lekin hozir simferopolda yashaydi o'n sakkizga kirdi agar xohlasang bugunoq qo'ng'iroq qilib chaqiraman imijimida to'yni o'tkazamiz ertaga hali ko'zga ham ko'rinmaydigan nabirang tayyor sen esa o'ta ketgan ayyorsan barak ayyorsan ammo nima qilayki haqsan barakning birdan yuzi yorishdi biroq darrov yana tund qiyofaga kirib oldi chunki xursandligini abramga sezdirmasligi kerakda abram ko'zini yumdi va o'zini orqaga tashladi barak esa o'rnidan turdi keyin kulgancha do'stim men bitta qo'y buyurtirib qo'yganman hoynahoy so'yib bo'lishgandir yur bu yerda siqilib o'tirguncha o'z qo'limiz bilan kabob tayyorlaymiz dedi abram bir xayol qaysi pulingga qo'yni sotib olding deya so'ramoqchi bo'ldiyu yana indamadi ular barak aytganday o'zlari kabob pishirishdi desangiz adashasiz yigitlari qilishdi bu ishni ular esa qora yonida o'tirishdi o'choq boshida yeyish boshqacha deyishdi va yeyish bilan birga ichishdi ham vladik keldi va xo'jayinining qulog'iga bir nimalar deb pichirladi abramning shu zahoti yuzi yorishdi u darrov o'rnidan turib qaddini g'og'oz tutdi albatta dedi uning ko'rinishidan birorta xushxabar keltirganini taxmin qilgan barak ikkimiz ham bayram qilamiz xuddi shunday deb abram boyagi joyiga o'tirdida oshnasi tomonga biroz engashdi kattalar hazratga hujum qilishni boshlashibdi o'lmasning o'ldirilishidan keyin arslon butunlay o'zgardi avval ham u birovga ishonmay qo'ygandi endi esa o'sha ishonchsizlik yanayam oshib ketdi axir qandaydir shavqat bo'lishi kerak edi ku nega endi arslonning xohishi fikri inobatga olinmadi oldiniga o'lmasning o'ldirishni uning zimmasiga yuklashdi orqa enlik qilayotgandi o'zlari tinchitib qo'ya qolishdi bu arslonning bitta qanoti kesildi degani bundan chiqdi navbat uniki u o'sha yong'in bo'lgan kuni uyida edi avvaliga onasi bilan gaplashdi menga rostini ayting eng yomon past narsani aytsangiz ham xafa bo'lmayman chunki rasvolarning rasvosi to'g'risida eshitdim ko'rdim sizdan iltimos qilaman yashirmang nega abram meni hamisha kechiradi deydi bu birinchisi ikkinchisi nega doim yordam beradi xonzoda bunday savolni umuman kutmagandi bu eri xursand qidirovich shubhalanmay qo'ygach bo'ldi hammasi ortda qoldi endi birov arslonning haqiqiy otasi kim ekanini surishtirmaydi deb o'ylab yurardi yo'q mana arslonning o'zi bu haqda qiziqib so'rayapti balki uning o'zidan so'rarsan dedi xonzoda o'g'liga javoban o'zidan o'zi uzu menga biror nimani aytadi deb o'ylaysizmi u tullakning tullagi u hattoki otasiga ham yaxshilik qilmaydigan odam keyin meni qiziqtirgani qanaqa qilib oddiygina etiktu shu darajaga erishdi chunki u yahudiy savollaringning hammasiga javob shu nega yordam berayotganiga hamma bilmadim to'g'risini ayting yoshligimda menga odamlar bu bola sira otasiga o'xshamaydi deb aytishganini ko'p eshitganman nega xonzodaning eti jimirlab ketdi u shartta oshxonaga kirdida oshpichoqni olib chiqib o'g'lining oldiga tashladida keyin mana shuni olginda meni so'yib tashla dedi nega chunki otangga aytmagan gapimni senga aytishga majbur qilyapsan sen aslida abramning o'g'lisan nima arslonning ko'zi olaydi peshonasidan ter paydo bo'ldi otang landovur edi undan bola bo'lmasdi lekin boyligi judayam ko'p edi u nimaniki ushlasa tillaga aylanardi agar sen tug'ilmasang meni haydab yubormoqchi edi shunda abram paydo bo'ldi endi nima qilishni o'zing bilasan bundan chiqdi menda ham yahudiyning qoni bor ekanda bundan chiqdi men ham oddiy odam emas ekanmanda zo'rku men sizni sira ayblamayman qaytanga xursandman agar lida kimgadir turmushga yo tug'sa bundan chiqdi o'sha bola meniki bo'ladi shundaymi bilmayman yuragimni qon qilib yubording men endi yashashni istamayman to'yib ketdim hammasidan seni aqlli dunyoni so'raydiganlardan bo'ladi deb o'ylagandim ammo ko'cha boshi bo'lib chiqding he <laughs> deya rirjaydi arslon buning sira ajablanadigan joyi yo'q chunki haqiqiy odam ko'cha boshlig'idan ming chandon ortiq ko'chaning kattalarini boshqaryapti qayerda ig'vo g'urbat zo'ravonlik odam o'ldirish bo'lsa albatta uning ishtiroki bor u xuddi shaytonga o'xshaydi osonlik bilan odamlarning orasini buzadi birovni birov o'ldirdi desa shunaqangi xursand bo'ladiki ko'rib yoqqa ushlaysiz lekin yaqinda kuni kecha mening eng yaqin do'stimni o'ldirdi shunchaki o'ldirmadi kallasini oldi faqatgina olsa mayli edi lekin menga tanasiz boshni ko'rsatdi tasavvur qilyapsizmi men o'lmasga suyanardim u men uchun jonini berishga tayyor edi ammo abram o'ldirdi kichkinagina xatosi uchun o'ldirdi bu ham sening foydangga bo'lsa kerak u senga hech qachon yomonlikni ravo ko'rmaydi agar abram seni himoyasiga olmaganida balki hozir men bilan gaplashib o'tirmagan bo'larding oyi bo'ldi tamom onamsiz shuning uchun ham sizga qo'l ko'tarolmayman ammo menga aytganingizni boshqa hech kimga aytmang birov eshitmasin men bosh ko'tarolmay qolaman ko'chada obro'ym to'kiladi abram esa qilgan gunohi uchun tovon to'laydi yo o'ladi yoki bor butini menga topshiradi hozir uning boyligi har qachongidan ham ko'p bitta oyog'iga tushov bo'lib turgan odam firdavs undan keyin ki yana kimdir hazrat deyishyapti men hazratni hech qachon ko'rmaganman abramning gapiga qaraganda uning eng katta dushmani asli o'sha emish biznesiga xalaqit berayotganmish qanaqa biznes deb peshonasini tirishtirib so'radi xonzoda qurol sotishi kerak buning uchun hamma yoqda ur kaltak sur kaltak bo'lishi kerak aytaylik siz qo'shningizni o'ldirishingiz narigi qo'shningiz undan narigisini otib tashlashi kerak va sizlar ishlatgan qurollar abramniki bo'lishi kerak abramdan sotib olgan bo'lishlaringiz kerak yana siz va boshqalar unga qarzdor bo'lishlaringiz kerak bu qarzning oxiri bo'lmasligi kerak hattoki abram o'lib ketsa ham uning nomiga pul to'lashingiz kerak qayerga qancha buning farqi yo'q kerak bo'lsa go'riga har xil tikanlar o'sib yotgan qabriga go'shti allaqachon irib chirib ketgan bo'ladi shunday bo'lsa ham go'rni ochib pulni tillaga aylantirib lahadni ochib suyaklarning ustiga o'sha tillalarni tashlashimiz kerak nafaqat tashlaysiz keyin qo'riqlab ham yotasiz kimdan qo'riqlayman deysizmi boshqalardan qo'riqlaysiz ana meni ham yahudiysan dedingiz bundan chiqdi mendan ham ehtiyot bo'lishingiz kerak chunki o'lguday ochafotman, hech qachon to'ymayman